Anibla.uz birinchi uz fandap. Telegramdagi Amedia TV uzga qo'shilinglar. Sani yuzi fodang namuncha zo'r. Ha, bunaqa kuchli dushmanlarni hech uchratmaganman de. Shunga xursandchilikdan jinni bo'vonman. Qiziq ekansan-u. Mana senga bir qiziq narsani ko'rsataman. Aitda armiyasi. Qora sehr? Albatta, bu ko'rkam narsa. Endi sizlarda sanoq ustunligi yo'q. Ha, endi bizani sonimiz akam. Xo'sh, ko'ramiz nimaga qodirligingni. Anibla studiyasi taqdim etadi. Qora chaqiruvchi. 理解もないよないようだうだうだいらだってだって興味ないよ人生人生キラキラ夢描いて最低ぬからからだからぽら最低腐ってんな知らん知らんしなんだしんどいなもう我々は呪ってはあれやん狂ってんだ存在証明もわかんないよ曖昧もタンタンタン頭ん中でって幸いもタンタンタン孤独がセラピス愛愛もタンタンタン凍えて消滅君のそばで笑えるのなら悲しみはないよってないよ来ないよって一切の正解も旋回倒しちゃって歩いて歩いて未来夜が明けるまで忘れ去るリネスはリネスはリンとほら一切の後悔も都会のストーリーであがいてあがいて今突き進んでいく Ular xuddi bir rangdagi maxluqlardek. Yaqinlashmaslaridan oldin o'ldiraman. Havo zaryadi. Qiziq, bu skeletlarda kalsiy bo'larmikan? Axir ular o'lik-ku. Hazillari yemagan, zarbalari esa yanchiydigan. To'g'risi, yemadi. Qirol, qolib ketganlarni o'zing hal qil. Albatta, Qanday ajoyib. Kuchinglar ham yomon emas, guruhda ishlashlar ham juda ham yaxshi. Yosh bola bo'lib, yillar davomida malaka oshirgan jangchi bilan jang qotganga o'xshayman. Ey. bu seni uncha cho'chitmadi, to'g'rimi? Demak, senda sirli qurol bor. Senga yana bir narsa ko'rsataman deb umid qilyapsanmi? San qora joma ko'rgansan. Jang ishqiboz ekanliging ma'lum. Jang boshlangandan beri mast holatda turibsan. Ha, bu kasallikka o'xshagan narsa. Xursandchilikdan telba bo'lyapman. Bo'lmasam yuzingdagi jilmayishi yirtib tashiyman. Tuman pardasini yaratdimi? Tashlan, Gerard. Uni qidiryapman. U yer tagidan yurib, birdan chiqib hujum qilmoqchi. U mani qattaligimni bildimi? Mendan qocha olmaysan. Yaxshi. Uni zirhi baquvvat va yana kesuvchi talofatga 50% qarshiligi bor. Gerard unda to'g'ri kelmaydi. U avvalgisidan ko'ra ancha tezroq. Kloto, Shilliqmi? manimcha jismoniy talofat senga hech qanday ta'sir qilmaydi. Sehr tortib olishga nima deysan? Ah, yaramas. Endi qocha olmaysan. Shuhrat ibodatxonasi. Bunaqa kuchga egaligini bilmagandim. Har doimgidek zo'rsan, qirol. Bilaman, faqat bu uzoqqa bormaydi. Uni la'nati kuchi. Gerard, Tayyorman. dovulning qirrasi. Ko'rishimcha, uncha e'tiborli emas ekansan. G'alaba meniki bo'ladi. Unaqa emas. Sen yutqazding. Efil, Tushundim. Yashirinish ko'nikmasi shunchalik kuchlimidi, hatto men ham sezmay qoldim. Tayyorman. Flash o'q. Davom etamiz. Barakalla bolla. Afsus, shuhrat ibodatxonasi ta'siri ketdi. Ungacha ortga qaytamiz. San ikkinchi odamsan, meni yaxshigina yaralagan. Menimcha bu davr osoyishtaligi meni qobiliyatlarimni zaiflashtirdi. Demak, taslim bo'lasanmi? San shuni kutayotgandingmi? Jangdan mast bo'lib qolgan odamdan eshitish g'alati. Jang endigina boshlanadi. Jin qirg'ini. Xo'jayin. Ha, afsun tugatilishini kutmaymiz. Teshik portlash. Alov gidra. Birlamchi. Agito! Ozroq ulgurmadik. U nima qobiliyat ishlatyapti? Gerard, sodiqlik ko'nikmasini to'liq qo'sh. Aminmisan, u ko'p ta'sir qilmaydi. Sen bu zarbaga chidashing kerak. Xo'sh, oxirgi raundni boshlaymiz. Bor kuching bilan hujum qil. Albatta. Gerard, himoyada tur. Yer devori. Gerard, agar bu zarbaga tura olmasang, barcha guruh yakson bo'ladi. Shuning uchun 100% ga harakat qil. Sandan chala savod kapitan chiqarkan, Malika. Baxtimizga asl ritsarlar mag'lub bo'lmaydi. Demak, senlar shunchaki ahmoqsanlar. Gerard, faqat taslim bo'lma. Birgalikda urushamiz. Gapingda jon bor, asalchi. Biz axir endigina boshladik-ku. U yana hujum qilyapti. Gilamchi. Vaqtida to'xtashni bilmaysanmi? Ha, chunki yutishimga ishonaman. Shu shilimshiq jonga tegdi. Ta'zirini berib qo'y, Kloto. Qatta unga buncha nafratlangan qilichlar. Temirchi ko'rikmasini o'xshamagan aslahalari kerak bo'lar ekan. Endi tamomsan. Nurli nayza. Flash o'q. Man mag'lubiyatga uchradim. Menga bir narsani ayt. Nimani? San axir zulmat hukmdorining qizini yutib tashlamoqchi emasding, a? Nimaga aldading? Ha, bo'lmasa sen bor kuching bilan jang qilmagan bo'larding. Gustav esa menga qizini ishonib topshirdi. Bir necha yil avval u meni Serani boquvchisi qilib tayinladi. Sen zarbalarda sehr ko'rmayapsan va juda ko'p vaqtni qilichcha o'ynatyapsan. Ko'nikmalaringga bunaqa tayanaversang, hech qachon mohir jangchi bo'la olmaysan. Ay! Men zarbalarga sehrni qanday qo'yishni bilmayman. Agar sen o'zingdan o'zing buni qilolganingda, men nimaga kerak bo'lardim? Oz-oz o'rganib ketaveramiz. Nima bo'lganda ham biz iblismiz, ko'p yashaymiz. Ko'p yashaymiz? Men butun umr, bu umrimni o'tkazamanmi? Otam, albatta har kuni kelib ketadilar. Lekin ishga ketganlarida uzoq muddat qaytib kelmaydilar. Sera, Gustav qizini dushmanlardan yashirgan edi. Sababi dushmanlar uni qizini unga qarshi foydalanishi mumkin edi. Xo'sh, qachon yeb bo'lsang, mashq qilishni davom etamiz. Xo'p. Qizchani do'stlari yo'q va u hech qachon uyi tark etmagan edi. Bu saroyi devoridan uyog'ini bilmas edi. Va keyin Gustav orqasidan qahramonlar hujum qilib kelishdi. Ko'p sanoqli armiya deyarli saroyi vayron qilishdi. O'shanda men xo'jayinim uchun jang qilib halok bo'lish to'g'ri deb qaror qilgandim. Biroq men xo'jayinim Gustav Seraga g'amxo'rlik qilishi davom etishi buyruq berdi. Agar uni mavjudligini bilishganida edi, qizchani deb nafaqat qahramonlar, boshqa iblislar ham kelishardi. O'shanda zulmat hukmdori qiziga faqat odam yecha oladigan muhr qo'ygan edi. Axir odamlar iblislar va maxluqlardan ko'ra kuchsizroq. Agar Serani bironta qahramon topib olganda edi, unga hech kim ziyon yetkaza olmasdi. Gustav o'limidan so'ng uni afsona ishga tushdi. Serani uzoq o'lkalarga jo'natishdi. U yerda u uzoq, baxtli, tinch va osoyishta hayot kechira oladigan bo'lardi. Buyuk Gustav, siz faqat o'zingiz haqida o'ylaysiz. Sera bunaqada baxtli bo'ladi deb qattan bu fikrga keldingiz? Shunaqa qilib u bu maxfiy yerto'laga kelib qoldi. Qanchalar ko'p kutdim. Qachon qahramonlar o'lib, urushlar tumanli tush kabi bo'lib ketishini. Tinch davrlarni qanchalar kutdim. Sera o'shanda yangi zulmat hukmdor bo'lardi. Lekin bu narsa hech sodir bo'lmadi. Oxirida bir narsa so'ramoqchiman. Iltimos, Serani o'zingni guruhingga qo'shib ol. Nimaga ekan? Sen kuchlisan. Sani birodarlaring senga ishonadi. Hatto maxluqlar ham. Sen axir chaqiruvchisan-ku. Buni bildingmi? Hoynahoy Sera esiga kelgan bo'lishi kerak. Muhrni yech va tez orada u ko'zini ochadi. Qizcha bizani gapimizni eshityapti. U to'g'ri aytyapti. Sen meni qo'lim bo'lishini istamaysanmi? Rozi bo'lsang, seni davolayman. Taklif albatta yomon emas. Lekin men har doim zulmat hukmdoriga sodiq bo'laman. Va nima bo'lganda ham endi juda kech. Iltimos, Seraga devor orti hayot qanaqa ekanligini ko'rsat. Kim? U axir zulmat hukmdori bo'lishi mumkin-ku. Ishni ham qilishga qilib qo'ydim. Xo'sh, mana eshityapsanmi? Otam, Viktor, ikkalasi ham ahmoqlar. Viktor. Sen so'raganingni albatta bajaraman. Qora chaqiruvchi. Kelvin! Urt. Hammangiz yaxshimisizlar? Ha. Zo'rg'a bir amallab iblisni yengdi. Efil. Bu axir, bu isbot. Gildiyaga baholashga beringlar. O'tda aytishadi. Tushunarli. Hamma yaxshiligidan xursandman. Bu kim edi? Menimcha u iblis hukmiga muhrlangan bo'lsa kerak. Avvaliga yollanmachilar aynan uni ko'rishgan. Berkituvchi taqinchoq. Uni yordami bilan hech kim Serani shoxlari va qanotlarini ko'rmaydi. Gustavni o'zi shuni qilgan bo'lsa kerak. Qiziga bo'lgan mehri uchunmi? Bu qizcha kuchsiz holatda. Uni shaharga olib boraman. Sizlar esa bola, biz botni o'zimiz hal qilamiz. Sani ritsaringni ham ko'rinishi yomonga o'xshyapti. Ha, shunaqaroq. Ana endi yaxshi. Ba'zi joylar oqishni boshlagan edi. Evolyutsiya va chaqiruvdan keyin birinchi aytgan gaping shumi? Nimani xohlaganding? Daraja ko'tarildi. Men evolyutsiya qirrasida edim. Kloto ham evolyutsiyadan oldin o'zini g'alati tutgandi. Tubsizlik ritsar komandir. Tubsizlik ritsarining noyob turi bo'lib, bunaqalar S darajadagi yerto'lalarda bo'ladi. Uni xususiyatlariga bir qara. Oh, bir ajoyib. Singan qalqon yana butun. To'g'rig'i baquvvatroq desa ham bo'ladi. Ritsarlar qonuniga sodiqligim mukofoti uchun. Hozirgina to'kilib tushaman deb yotuvding-ku. Nima? O'zingga kelib qopsan-da, Sera. Ha. Eshit, san aminmisan? Zulmat hukmdori Gustavni qizini qo'llikka olishga. O'zing tushunasan. Bilib qolishsa boshingga kulfat tushadi. Menda S darajali niqoblanish bor. Hech kim seni izlanish nigohi bilan seni xususiyatlaringni ko'rmaydi. Viktorni yutganingga qoyilman. San o'zi kimsan? San axir qahramon emassan. Yo'q, bu boshqa bola. Men esa janglarga qarshi bo'lmagan oddiy yollanma askarman. Qarshi bo'lmagan? Nima, hammanglar birdan? Sen g'alati ekansan. Ketishga tayyormisan? Men avval hech qachon shaharda bo'lmaganman. Hatto uydan tashqariga chiqmaganman. Xavotirlanyapsanmi? Biroz. Qo'rqma. O'tda yaxshi odamlar ko'p. Ha, tezda moslashib olasan. Mayli, harakat qilib ko'raman. Bu yer Pars. Shu yerda biz yashaymiz. Bu nima narsa edi? Sabzavot va mevalar sotuvchisi. Ularda har xil mevalar ko'p. Bu esa nima? Qurol-yarog' do'koni. O'tda ko'p narsalar bor. Oddiy qilichlardan sehrli hassalargacha. Ha, o'tdachi nima bor? Bironta bilan to'qnashib qolma tag'in. Bekor xavotirga tushunman. Balkim. Yoqdimi? Axir men birinchi bor tashqariga chiqdim-ku. Nimaga menga yoqmasligi mumkin? Birinchi marta shuncha har xil narsalarni ko'ryapman. Bunaqa urf-odatlar va shahar ichidagi hunarmandchilikni jinni bo'lsa bo'ladi. O'tda nima bor? U birinchi marta dunyoga chiqdi. Efil, Serani qovoqxonaga olib bora olasanmi? Men gildiyaga hisobot olib boraman. Xo'p bo'ladi. Buyrug'ingiz bajariladi. Kelvin, Efil. Mana u yerni ko'rmoqchiman. Kelinglar tezroq. Hozir, Sera. Pastroq gapirsang ham bo'ladi. Biz shundoq ham eshityapmiz. Menga yosh boladek gapirma. Umuman olganda, men sendan kattaman. O'shandan keyin meni arangga ko'tarishdi. Aytishdiki, o'sha iblis A yoki undan kattaroq darajada bo'lgan ekan. U daraja ko'tarish imtihonida tekshirish uchun qo'llanilardi. Keldim. Bizlarning yulduzimiz keldilar. Qaytganing bilan Kelvin, Tabriklayman. tabriklayman. Arangdan olganing bilan. Ancha meni ko'tarishganini bilib qoldimi deyman. Va qovoqxonada qalb kuyi bayramini uyushtirishibdi. Serani atrofida buncha odamlar bo'lganiga o'zini qanday tutishini bilmadi. Efil va Kler o'rtasida qandaydir g'alati musobaqa tashkillanib qoldi. Va yana u o'rni xotini ekanligini bilib oldi. Hamma mendan Sera haqida munosabatlarimizni so'rab qolishdi. Bu o'yin kulgu shunaqangi zavqli bo'ldiki, vaqt qanday tez o'tganini bilmay qoldim. Sera. Viktor, bilasanmi? Devor ortidagi dunyo ovozlari biram ko'p, biram shovqin. Lekin baribir ham. Bu man o'ylaganimdan ko'ra ancha qiziq ekan. Shuncha yangi narsalar. Kattakon. Bu yerda yaxshigina ko'lmak ochilib qopti. Bobonligi etib qo'yaman, to'g'rilashadi. Eshit, dengiz deb nomlangan joyi undan ham kattami? Kitoblarda shunaqa deb yozilgan. Hammasi to'g'ri. O'tda qatga qarama, atrof to'la suv. Zo'r-ku. Qaniydi ko'rsam. Bir kun kelib ko'rasan. Qachon o'sha kun kelsa, man Viktor san bilan bo'laman va suzishga o'rgataman. Bo'ldi, sen va'da berding, Viktor. Sera, nima qilyapsan? Dengizda o'yin kulgi qilishadi-ku. Ke, men bilan o'yna. Apa, bas qil, Sera. Bo'ldi, bo'ldi, unaqa qilma. Kiyimlaring ho'l bo'lib ketadi. To'g'ri, men dengizni ko'rmoqchiman. Va yana tog'lar, boshqa shaharlar va mamlakatlarni. Siz va otam menga bu imkoniyatlarni berdinglar. Endi bu hayotim maroqli va zavqli o'tkazishga so'z beraman. Hali ko'rasizlar. 5-qism. Zulmat hukmdorining qizi. Maxsus Play Marketdagi anibla.uz ilovasi uchun Anibla Studios tomonidan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Spektra. 止めどない出会い別れ繰り返す涙